Aytishlaricha, Saudiya Arabistoni davlatining Makka shahrida payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning suratlari bor ekan. Faqat yuzlarini ko'rsatish mumkin bo'lmaganligi uchun parda tortib qo'yilgan ekan. Shu gap rostmi? Yo'q, bu gap rost emas. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hayotlik paytlarida u kishining suratlari chizilmagan, olinmagan va olinishi mumkin ham emas. Mana shu ma'noda, demak, odamlarni o'zlaricha chiqarib olgan har xil gaplari mutlaqo noto'g'ri bo'ladi. Buni qoida sifatida eslab olishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom, sahobai kiromlar va katta-katta shunaqa mo'tabar odamlarimiz o'sha vaqtda o'tgan kishilarni, shaxslarni suratlari chizilmagan, surat mutlaqo harom bo'lgan. Shuning uchun bunaqa ma'nolarni hech gap qilib ko'tarib yurish kerak emas, mumkin ham emas. Chizilgan bo'lsa, qandaydir, misol uchun, ba'zi bir joylarda Alaviy degan toifalar bor. Shular Hazrat Ali'ning rasmini chizib qo'ygan, har kimi har xil qilib chizadi. Qandaydir bir shakl ma'nosida, bular ham mutlaqo mumkin emas, durust emas, umuman shariatda ruxsat berilmagan narsa. Bunday gaplarga qancha bo'lsa ham, kim aytsa ham ishonmaslik kerak. E'tiqod qilmaslik kerak va buni mumkin emas narsa sifatida qabul qilish kerak.